Dadan mısın? Dadan nasıl yasın? Tamam umur yollarım. Gün zor önce sorarım. Şimdi uşa koşadan başlayalım. Başlayalım da. Çıra yukarı selam olsun. Original. Canlı çıra. Vadi halkı sanattan taşları. Uzun sanatkarga bir paytlar sanatkar qarsakda zor deydi. Hozir yangichasi chiqib ketdi, qistir-qistir bo'lsa, yana ilhom beradigan narsa mana shu bo'ldi. Ha, ketdik. Avvalambor assalomu alaykum. Hammalarga to'ylar muborak bo'lsin. Asrorga baxt tilayman, baxtli bo'ling. Qo'ldan kelgancha aytib beramiz endi. Qo'llab-quvvatlab turasizlar. Turibman qadam kirib thank you.
Bende kalmadı dedim. Bende kalmadı saç. Diyen koşunla var mı? Koşarız ne diye. Bakın hadi. Thank you.
bizga yar yar aytib yalash. Qo'ysin qizim ko'nglim qo'ygan. Thank you.
siz Jaloliddin yo Iskandar mı? İbn Qayyim uncha bag'ri tosh bo'lgan hayotda biz Jaloliddin shogirdi bo'lamiz. Rahmat. Vodiyda Jaloliddin ishlab chiqaradigan fabrika bor shekilli. Mana jonlar hisob bo'lsin. Mana shu aziz san'atkorimizga bir chiroyli gulroz qarsaklar bo'lsin. Vodiydan kelgan shovoz xonalarimiz. Kelinglar, mana bu aziz insonimizni xizmat haqlarini olib beringlar shu. Ro'yxatga tushish kerak. Rahmat, rahmat barchalarga, katta rahmat deymiz. Tanajonlaringiz sog' umrlaringiz uzoq bo'lsin. Mana ko'pchilik yigitlarimiz soch uzatib, men sizlarga ham payt bo'ladi-yu. Hozir yoshlarimiz shuni eslab, hozir kulib turibdi-da. Lekin hammalaringiz yaxshi kayfiyatlar tilaymiz. Tanajonlaringiz sog' bo'lsin. Endi davramizga aziz insonlarimizni qalbi qaynoq mehrdaryo mehmon mezbonlarimizni kelin bilan kuyovimizni dunyoga keltirgan aziz volidayu muhtarama aziz onajonlariyu padar buzruqvonlari otalarini davramizga taklif qilamiz. Sababi bizlarni o'zbegimizni qolaversa musulmon xalqini bir go'zal odati bor, ya'ni kuyov bolaga niyat qilingan sarpolari bor, barchani chiroyli qarsaklari ostida mana shu sarponi kuyov bolamiz qabul qilib olasiz. Marhamat, davramiz o'rtasiga bir chiroyli qarsaklarni lütfen taklif qilamiz. Ya'ni aziz onajonlarimiz sovuqni sovuq, issiqni issiq demasdan, kecha-yu kunduz tinim bilmasdan xizmat qilayotgan aziz onajonlarimiz o'z qo'llari bilan tikilgan choponlarni olib kelishlaringizni so'raymiz. Marhamat. Onajonlar, choponlarni olib davramiz o'rtasiga qadam ranjitmasdan kechamizni qahramoni kelin bilan kuyovlar davramizga kelinglar. Marhamat.